Haydovchilikka pravasi bo'lsa yetadimi yoki diplomi ham bo'lishi kerakmi? Hattoki samolyot xarajatlarini ham o'zlari olib berishadi. Trak haydovchilari Germaniyada qancha oylik oladi? Kasbiy ta'limda eng zo'r tomoni Germaniyada hech qanaqa shotga pul qo'yilmaydi. Kasbiy ta'limga o'qish uchun kontrakt puli qancha? Yolg'on shartnomalar 1 varoqlik yoki 1,5 varoqlik bo'ladi. Angliyada o'qish uchun kontrakt $15,000. Germaniyada mutaxassis degan diplom qo'lga kiritasiz. B1 sertifikati bu intermediate darajasiga to'g'ri keladi. Polshadan yoki Litvadan shartnoma oldim. Shu bilan Germaniyaga ketsam bo'ladi. Maktabdan keyin o'qishini kontrakt asosida davom ettirayotganlar bor. Xalqaro imtihonlarni o'zimiz Andijonda tashkillashtiramiz. Bizni yoshimizda, bizni paytimizda bunaqa imkoniyatlar bo'lmagan deyman-da. Poytug'da turib Germaniyaga biz bilan yo'l oling, tillarni biz bilan sifatli o'rganing. Assalomu alaykum Mavjud opa. Mana English Life o'quv markazi Berlin Zentrum Poytaxt filialida yangi hamkorlikni yo'lga qo'yganimizdan xursandman. Endi men o'zim nemis tiliga qiziqaman. Mendan juda ko'pchilik so'raydi. Shu chet elga ishga, o'qishga qanday ketsam bo'ladi deb. Shuning uchun menda shu sizlar o'quv markazlari haqida eshitganimdan, ularda internetda ma'lumotlarni ko'rganimda, masalan, A2, B2 sertifikatlarga ega o'quvchilar yoki yoshi katta odamlar ham Germaniyaga ishlagani, o'qigani borsa bo'lar ekan. Shu haqida qisqacha aytib bersangiz. Rahmat Dostonbek, avvalo Poytaxt filialiga bizni taklif qilganingiz uchun rahmat. Avvaldan hamkorlikda ishlaymiz va bu o'sha hamkorligimizni yana ham yaxshilanishiga yordam beradi. Va hozirda biz Poytaxt filialida A1 kurslariga start berdik va sizning jamoangizda qo'shimcha jamoa bo'lib ish boshlayapmiz va bu hamkorlik manfaatli bo'ladi, chunki nemis tili doirasida ingliz zaboni o'quvchilari bilan birga ishlash yana ham bizga zavq bag'ishlaydi. Nemis tili savolingizga keladigan bo'lsak, nemis tili bo'yicha bizda hozirda nemis tili A2 sertifikatidan boshlab va B2 C1 sertifikati bor o'quvchi, ishchi yoki fuqarolarga Germaniyada ishlash, kasbiy ta'lim qilish va akademik ta'lim yoki praktika qilish imkoniyatlari bor. Aynan A2 bilan Germaniyada professional haydovchilar, mexatroniklar, mashinasozlik va qishloq xo'jaligi, logistika sohasida bitirganlar ishga ketsa bo'ladi. B1 sertifikat bilan kasbiy ta'lim 18-28 yosh maktab o'quvchilari yoki kollej bitiruvchilari to'g'ridan-to'g'ri kasbiy ta'lim qilsa bo'ladi. Kasbiy ta'lim yo'nalishlari ham 17 xil yo'nalishda bor. Va B2 sertifikati borlar Germaniyada akademik ta'lim, C1 sertifikati borlar tibbiyot xodimlari agar vrach bo'lsa ishlashi yoki o'qituvchi bo'lsa maktab yoki ta'lim dargohlarida ishlash imkoniyatlari mavjud. Keling, demak yoshlardan boshlaylik. Demak 18 yoshga to'lgan bola bo'lsa, kasbiy ta'limga borishi uchun birinchi unga qo'yilgan talablar qanaqa? Avvalo til bilimlari. Ya'ni xalqaro Goethe instituti yoki shunga o'xshagan hamkor xalqaro sertifikatlarda B1, B1 sertifikatiga ega bo'lish kerak. Eng kami oxirgi ta'limi maktab, kollej yoki litsey bo'lish kerak va sudlanmagan. Asosiy talablari shu. Ya'ni universitetga kirgan bo'lishi yoki universitetda o'qigan bo'lishi shart emas. Maktabni bitiribla kasbiy ta'limga topshirishi mumkin. To'ppa-to'g'ri. Bizda hozir 10-11 sinf o'quvchilari 11 sinfda turib Germaniyaga o'qishni qo'lga kiritishgan. Bu yilgi kontingentimizda 50% o'quvchilar maktab yoshida 10-sinfdan bizga kelishgan. 11-sinfda allaqachon Germaniyani nufuzli kasbiy ta'lim firmalariga ishchi va atsubi deyiladi, kasbiy ta'lim o'quvchisi sifatida o'qishga olingan. Demak, u o'qishni bitirgandan keyin kasbiy ta'lim 2 yil davom etadi. 2 yil davom etsa, undan diplom nimadir beriladimi? Juda ham yaxshi savol berdingiz. Bizda Ausbildung nima o'zi degan savolni ko'p berishadi. Ausbildung bu o'zbek tilidagi texnikum yoki kollejga o'xshaydigan narsa. Maktabni bitirishingiz, shahodatnomaga ega bo'lishingiz o'zi kifoya qiladi. Chunki siz Germaniyada kasb o'rganasiz. Sohaga qarab 2 yillik kasbiy ta'lim bor yoki 3,5 yillik kasbiy ta'limlar bor. Eng kami 2 yil, eng ko'pi 3,5 yil. 3 yillik kasbiy ta'limlar ham bor. Siz bu kasbiy ta'limda o'sha kasbni deylik logistika sohasida dispetcher yoki mexatronika, mashinasozlikda
avtomobillariga xizmat ko'rsatish. Shu kasbni noldan o'rganasiz va o'sha qo'yilgan yil davomida siz bitirganingizda amaliy va nazariy bilimlar bo'yicha imtihon topshirasiz va Germaniyada mutaxassis degan diplom qo'lga kiritasiz. Va bu diplom bilan siz Germaniyada yoki Yevropa davlatida yoki O'zbekistonda ishlashga huquqingiz bo'ladi. Agar bu kasbiy ta'lim, men yana akademik ta'limni davom ettiraman desangiz, akademik ta'limga yo'lab o'qisangiz ham bo'ladi. Endi Mavjuda opa, hammaga qiziqarli bitta savol. Mana Angliyada o'qish uchun kontrakt $15,000, Amerikada o'qish uchun 20 ming, 30 ming dollardan boshlanadi o'qishlar. Xususan biz o'quvchilar shu davlatlarda masalan hozir maktabdan keyin o'qishini kontrakt asosida davom ettirayotganlar bor. Endi mening savolim, demak Germaniyada kasbiy ta'limga o'qish uchun kontrakt puli qancha yoki xarajatlari qancha ketadi? Bu albatta barcha uchun qiziqarli savol. Kasbiy ta'lim Germaniyada bepul. To'g'ri, xususiy ta'limlar ham bor, lekin bular juda ham kam miqdorni tashkil qiladi. Bizda hozir 100% kasbiy ta'lim bepul. Sababi siz o'zingiz kasbiy ta'lim o'qiyotgan davringizda oylik olasiz. Hozir o'quvchilar uchun bepul bu o'qish. 100% bepul. Undan tashqari stipendiya olishadi ular. Albatta. Ya'ni bu o'quvchilar uchun juda ajoyib imkoniyat deb o'ylayman. Shuning uchun ham bizdan farqli tomoni yoki boshqa davlatdan farqli tomoni Germaniyada ta'lim bepul. Aynan kasbiy ta'limga siz hech qanaqa shotingizga pul solmasdan yoki Germaniyada sug'urtaga yoki shunga o'xshagan yotoqlarga pul to'lamasdan til bilimlaringiz bilan chiqib ketsangiz bo'ladi. Birinchi oydan boshlab sizga stipendiya beriladi. Bu stipendiyani siz uyga jo'natadigan darajada ko'p bo'lmasligi mumkin, lekin sizni xarajatlaringizni qoplaydigan darajada sizga yetadi. Va bitirganingizdan keyin, diplomga ega bo'lganingizdan keyin nemis fuqarosi qancha oylik olsa, biz o'zbek yigit-qizlari ham xuddi shuncha oylik bilan Germaniyada ish faoliyatini davom ettirishlari mumkin. Endi keyingi savolim, masalan 11-sinf o'quvchilari, hozir ota-onalar o'sha Germaniyaga ketgungacha xarajatlari qancha? Germaniyaga ketgunlarigacha til o'rganishga xarajat qilishadi. Ya'ni nemis tilini sifatli ta'lim olish uchun u Berlin centerdami yoki English Life o'quv markazining ichidagi Berlin centerdami yoki boshqa o'quv markazidami til o'rganishlari talab qilinadi. Dokumentlar tarjimasiga ozgincha pul ketishi mumkin, lekin undan boshqa davlatga yoki firmaga to'laydigan hech qanaqa to'lovlari yo'q. Samolyot xarajatlari, borish xarajatlari, biletlar ham arzon emas. Ular qanaqa bo'ladi? Biz hamkorlik qilayotgan firmalar hattoki samolyot xarajatlarini ham o'zlari olib berishadi. Boshqa firmalar ham bor, xarajatni o'quvchini o'ziga qo'yadi, lekin biz Germaniyadagi nufuzli, ishonchli, qonuniy firmalar bilan hamkorlik qilishga va migratsiya agentligi bilan ular ro'yxatidan o'tgan firmalar bilan hamkorlik qilishga harakat qilamiz va ular hamkorlik doirasida chiqib ketayotgan o'quvchilarni yo'l kiralarigacha yonidan to'lab qoplab beradi. Qoyil. Endi hurmatli o'quvchilar, mana 9-10, 11-sinflar uchun ajoyib bu imkoniyat ekan. O'qishni bitirib 2 yillik Germaniyadagi ta'lim. Mana juda ko'pchilik o'quvchilarimizda o'zimizda ham bor, kontraktga o'qishga kirsa, oilaviy sharoit ko'tarmaydi. Demak, Germaniyada ham bepul o'qish, ham stipendiya, ham samolyot xarajatlarini qoplab beradigan. Men o'zim ham Germaniyada o'qib kelsam bo'lar ekan shekilli. Nimaga biz hozir shunaqa ko'p aytaman? Bizni yoshimizda, bizni paytimizda bunaqa imkoniyatlar bo'lmagan deyman-da. Masalan, bo'lganda men shaxsan o'zim Germaniyada o'qigan bo'lardim. Chunki oilaviy sharoitim kontraktga o'qishga imkoniyatim bo'lmagan. Shuning uchun endi byudjetga o'qishga kirganman, lekin agar kontraktga o'qishga kirgan bo'lganimda universitetda o'qimagan bo'lardim. Hozir ham shunaqa yoshlar bor, kontraktga kirsa, oilaviy sharoiti ko'tarmaydi. Demak, ular nemis tilidan B1 sertifikatga ega bo'lsa, demak o'qishini davom ettirishi mumkin. Endi tushuntirish uchun ingliz tiliga solishtirma holatda aytib o'tishim kerak. B1 sertifikati bu intermediate darajasiga to'g'ri keladi. To'g'rimi? Shunday desam bo'ladi. Intermediate, ya'ni IELTS dan 7 olishing kerak, 8 olishing kerak degan narsa emas bu. Ya'ni intermediate. Qancha vaqtda B1 sertifikatini olsa bo'ladi? Agar standart kurslarda haftada 3 kun qatnaladigan kurslarga o'qiydigan bo'lsa 14 oy ketadi. Agar intensiv, tezlashtirilgan guruhlarda til o'rgansa 7 oyda bir sertifikatiga tayyorlaymiz. Aynan bizning Berlin Center o'quv markazida Goethe instituti bilan hamkorlik bor va hamkorlik doirasida biz xalqaro imtihon olish markazi ham hisoblanganmiz.
o'zimizda o'qib, o'zimizda tayyorgarlik ko'rib, Andijonni o'zida xalqaro imtihon topshirish imkoniyatlariga ega. Ya'ni o'sha sertifikatni Andijonda o'zida Berlin Zentrumda olsa bo'ladi. Albatta, bu yil yanvar oyidan boshlab Goethe imtihonlarini to'laqonli Goethe institutining to'laqonli hamkori sifatida xalqaro imtihonlarni o'zimiz Andijonda tashkillashtiramiz va Goethe standartida sertifikatlar beramiz. Ya'ni bu tushuntirish uchun aytib o'tishim kerak. Goethe sertifikatlari bu IELTS sertifikatlarini o'sha ingliz tilidagi formasi bo'lib, demak, mana xalqaro tashkilot tomonidan aynan Andijonda o'zida, Berlin Zentrumda o'zida olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shunaqa. Endi keyingi savolim albatta bu yosh kattalar uchun. Mana hozir Amerikada trak haydash juda mashhur bo'lgan. Juda ko'pchilik Amerikaga trak haydagani bormoqchi. Lekin afsuski, mana Amerika vizalari yildan yilga qiyinlashib boryapti. Lekin men hozirgi kunda eshitdim, Yevropa davlatlariga ham haydovchilikka yoki mashinasozlik ishlariga topshirish imkoniyati bor ekan. Shu Germaniyada shu holat qanaqa? Germaniya ham xuddi boshqa Yevropa mamlakatlari qatorida ishchilarga ehtiyoj bor, ayniqsa logistika, mashinasozlik, qishloq xo'jaligi sohalarida va qurilish sohalarida. 18 yoshdan 28 yoshgacha kasbiy ta'limga imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, 23 yoshdan 48 yoshgacha hozirgi aytib o'tilgan sohalarda to'g'ridan-to'g'ri ishlash imkoniyati bor. Buning uchun agar qishloq xo'jaligi, mashinasozlik yoki avtomobillarga xizmat ko'rsatish diplomiga ega bo'lgan fuqarolar yoki kandidatlar A2 sertifikati bilan, xalqaro A2 sertifikati bilan Germaniyada ishlash shartnomasini, mehnat shartnomasini olishi mumkin yoki quyidagi aytilgan diplomiga ega bo'lmagan B1 yoki C pravasiga ega bo'lgan haydovchilar A2 xalqaro sertifikat bilan to'g'ridan-to'g'ri Germaniyani logistik firmalariga ishga ketsa bo'ladi. Bunga sizga isbot sifatida biz 4 yildan beri Germaniyani Papenburg firmasi bilan, Bloomberg Glass firmalari bilan hamkorlikdamiz va shu hamkorlik doirasida B1, C pravalariga ega bo'lgan yigitlar har yili 15-20 ta yigitlar Germaniyaga to'g'ridan-to'g'ri haydovchilikka, professional haydovchilikka ishga chiqib ketishadi. Endi demak, o'sha haydovchilikka pravasi bo'lsa yetadimi yoki diplomi ham bo'lishi kerakmi? Pravani o'zi yetadi. Ya'ni universitetda o'qigan bo'lish shart emas. Shart emas. Eng oxirgi ta'lim maktab yoki kollej litsey, ya'ni alohida boshqa institutda diplomi kerak bo'lmaydi. Bo'lsa plus, lekin B1 yoki C pravani borligini o'zi Germaniyaga chiqishga asosiy kafolat bo'ladi. Endi hamma uchun qiziq savol. Trak haydovchilari Germaniyada qancha oylik oladi? Xuddi shu savolni kecha Jizzaxda Papenburg firmasi bilan migratsiyani suhbatida bolalar shu savolni berishdi. Men Angela Papenburg xonimning javobini aytaman. Ya'ni shu sohani Germaniyadagi eng nufuzli hamkori o'rtacha 3000. Germaniyada haydovchilarni o'zini tutishiga, axloqiga, punktlikka deyishadi, vaqtida ishga borishiga qarab oylik ko'tarilar ekan. Agar narusheniya kam qilsangiz, oyligingizga qo'shilib borilar ekan. Narusheniya qilganingiz sari shu umumiy aytilgan 3000 dan kamayib borilar ekan. Ya'ni standart 3000 dan plus, ya'ni sizni o'zingizni tutishingiz, mashinani yaxshi haydashingiz, mashinaga yaxshi qarashingiz bilan 3,5, 4, 4,5, 5 gacha olish mumkin ekan. Ya'ni o'rtachasi 3000 yevro deb aytishdi. Albatta, masalan 3000 yevro ham bu bitta haydovchi uchun masalan yaxshi oylik deb hisoblayman. Demak, shuning uchun mana pravaga ega, yuk mashinasi haydashda tajribasi bor odamlar uchun, ya'ni Germaniyada ishlash imkoniyati ham juda zo'r imkoniyat ekan. Nima desam bo'ladi? Hozir albatta mana chet elga chiqib ishlash, men o'zim shaxsan chet elda ko'p bo'lganligim uchun hammaga tavsiya qilaman. 1 yil, 2 yilda masalan uzoq muddatda tavsiya qilmagan bo'lardim, lekin shuncha muddatda ishlab kelish shaxsiy o'sishiga, oilaviy byudjetga hammasiga foydali bo'ladi deb o'ylayman. O'ylaymanki, bu ham andijonlik hamyurtlarimiz uchun katta imkoniyat bo'ladi. Shu yerda bir narsani eslatib o'tib qo'yay, Dostonbek, bizga juda ham ko'pchilik murojaat qiladi. Nemis tili doirasida yurasiz, men Germaniyadan til bilasizmi deyman. Yo'q, til bilmayman, rus tili bilaman. Rus tilini o'zi bilan Germaniyaga chiqish mumkin emas. Ya'ni bu xavfli.
Chunki til bilimingiz bo'lmasa, xalqaro sertifikatingiz bo'lmasa, qanaqadir firmalar sizni Polsha orqali, Riga orqali, Litva orqali Germaniyaga chiqishga va'da qiladi. Balki uddasidan ham chiqar, lekin Germaniya qonunlaridan chetlangan holda sizga soatiga 12-15 yevrolik ishni emas, arzonroq soatiga 4-5 yevrolik ishlarga taklif qilishadi. Huquqlaringiz poymol bo'ladi va qanchadir muddatda til bilmaganingiz evaziga xatolar, narusheniylar ko'paygan evaziga deport bo'lib qaytib kelish tajribamizda juda ham ko'p sinadik. Shuning uchun aldanmanglar, boshqa firmalarga tilni qayerda o'rgansangiz ham sertifikat bilan, qonuniy ravishda, migratsiya bilan yoki shunaqa hamkorlikda bo'lgan firmalar orqali qonuniy yo'l bilan Germaniyaga chiqishga harakat qilinglar. Aldanib qolmanglar. Aldanib qolmaslik uchun siz tilni yaxshi o'rganishingiz kerak. Afsuski, ana o'zimiz aytamiz, bizni xalqimiz sodda xalqda, ishonuvchan xalq. Shuning uchun shunaqa aldovlarga osongina ishonib qolishi mumkin. Albatta biz tavsiya bergan bo'lardik. Masalan, birorta o'quv markaziga yoki konsalting firmaga ma'lumot olish uchun boryapsizmi, ulardan shartnomasini, rasmiy dokumentlarini masalan aytib o'tdik, bizda GIOTE tomonidan tasdiqlangan sertifikatlar, ISO sertifikatlar bor. Shunga o'xshash sertifikatlarni so'rashligi. Undan keyin o'sha u firma orqali chet elga chiqqan boshqa odamlar bilan gaplashishni, ularda sharoit qanaqa bo'lgan, haqiqatda shunaqa natija berganmi degan savollarni berishni tavsiya qilgan bo'lardik. Chunki o'zi aytib o'tganingizdek, juda ko'pchilik hozir konsalting 2-3 ming dollar to'layapti-da, Yevropaga boryapti. Siz aytayotgandek 15 yevrolik yoki 15 dollarlik oylik emas, balki 4-5 dollarlik oylik, uning ustiga ish sharoitlari yaxshi emas-da. Shunga o'xshash holatga tushib qolyapti. Shuning uchun albatta sizlardan iltimos qilgan bo'lardik, hammaga ham ishonmasdan dokumentlarini, sertifikatlarini tekshirishinglarni tavsiya qilib qo'yamiz. Gapingizga qo'shilaman. Aynan o'zimiz tajribada xalqaro sertifikatga imtihonlar taklif qilamiz va to'lov onlayn shaklida bo'ladi. Hatto onlayn to'lov qilinayotganda ham orada xakerlar qo'shildida. Bizni Berlin sentrida logotipi bilan adminlik yaratib olib, ko'p pullarni o'zlarini kartalariga surdirgan. Biz necha bor ijtimoiy tarmoqlarimizda hisob raqamiga pul to'lanadi va bunga yo'riqnoma bergan taqdirimizda ham shaxsiy kartalarda orada qaysidir xakerlar yuborganda bizni sodda bolalarimiz, ishonuvchan bolalar 2 million, 2,5 million xalqaro imtihonga to'lanadigan pullarni boy berib qo'yishdi. Bu oddiy imtihon miqyosida. Endi siz hayotingizni Germaniya bilan bog'layotgan bo'lsangiz, har xil firmalarga topshirishdan oldin Dostonbek aytgandek, o'rganib chiqing va eng asosiysi til biling. Shunda shartnoma tushunib olasiz. Qayerga ketyapsiz, nechta ishlaysiz, qayerda Parkland deyiladi, shartnomalarda. Yolg'on shartnomalar bir varoqlik yoki 1,5 varoqlik bo'ladi. Hamma yoq umumiy bo'ladi, sizga detallarga e'tibor qilinmaydi. Shundan ham bilsa bo'ladi. Ya'ni nemetskiy расчет deydi-yu, masalan, nemislar chestniy bo'ladi, o'sha nemetskiy расчет degan narsa ularda o'sha xarakterdan kelib chiqib aytilgan bo'lsa kerak deyman. Hamma yo'qni ipidan ignasigacha oldindan aniq kelishib, summalarini nima qilib olishadi. Juda yaxshi. Endi o'ylaymanki, bu Paytix filialimizda ham ko'pchilik nemis tilini o'rganib, shu yerdan Germaniyaga ishga, o'qishga ketadi degan umiddaman. Ishlaringizga omad, Mavjud opa. Ishlarimizga omad. Dostonbek, taklif uchun rahmat, hamkorlik uchun rahmat. Umid qilamanki, bu hamkorligimiz doirasida bir necha yoshlar to'g'ri yo'llarini topishib olishiga yordam beramiz va ingliz tilimi, nemis tilimi sifatli ta'limida hissamiz qo'shiladi. Albatta. Aziz poytug'liklar, English Life o'quv markazida Berlin Centrum filiali o'z ishini boshladi. Poytug'da turib, Germaniyaga biz bilan yo'l oling va tillarni biz bilan sifatli o'rganing.